Assalomu alaykum, hurmatli ayollar, sevimli obunachilarim. Bugun sizlar bilan foydali va yoqimli bo'lgan mahsulot haqida gaplashamiz. Bugungi kunda ko'pchilik ayollarning dolzarb muammosiga nuqta qo'yish vaqti keldi. Professional vizajist sifatida nafaqat tashqi ko'rinish, intim sohalarga ham e'tibor bergan holda Soft qulupnali lubrikantlarni tavsiya qilaman. Qindagi noxush hidlarni oladi. Nafaqat ayollar, yosh qizlarga ham mumkin. Tarkibida silikon, hayvon yog'i yo'q. Halol mahsulot. Albatta xarid qilib ishlatib ko'ringlar. Ishonchli, yaxshi mahsulot bo'lgani uchun sizlarga ham tavsiya qilaman. Soft qulupnali lubrikantlar bilan hayotingizni yoqimli hislarga to'ldiringlar.